Assalomu alaykum. O'zbekistonda 2023-yildan qo'shimcha qiymat solig'i 12%gacha pasaytiriladi. O'zbekistonda 2023-yildan qo'shilgan qiymat solig'i 12%gacha pasaytiriladi. Bu haqda Moliya vazirligi tomonidan taqdim etilgan budjetnomada qayd etib o'tilgan. 2023-yil 1-yanvardan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i 15%dan 12%ga, mobil aloqa xizmatlariga aksiz solig'i stavkasi 15%dan 10%ga, bank mobil aloqa operatorlari va bozorlar va savdo komplekslari uchun belgilangan foyda solig'i stavkasi 20%dan 15%ga pasaytiriladi. Bunda qat'iy miqdorda belgilangan aksiz yer solig'i, mol mulk suv solig'i stavkalari inflyatsiya darajasidan kam bo'lmagan miqdorda identifikatsiya qilinadi. Bundan avval O'zbekistonda jismoniy shaxslardan olinadigan mol mulk solig'i 2022-yilda qanchaga oshirilishi mumkinligi haqida xabar berilgandi, deyiladi xabarda.